Здравствуйте, уважаемые зрители. Ассаламу алейкум, хурматли aka-opa-singillar. Сегодня учим русский вместе. Некоторые слова, словари некоторые. Кто, например, пешком, и кто на машине, например, да? Вот. Bugün sizler bilen kim piyoda yursa yoki avtomobilda yoki nimada texnikada yurgan nimalarda keldi ketdi so'zlarni o'rganamiz sizlar bilan birgalikda. Я приехал. Men keldim. Agar mashinada kelsangiz, avtomobil texnikada kelsangiz, я приехал deysiz. Ya'ni men keldim. Я пришел. Men keldim. Agarki siz piyoda kelsangiz, o'z oyog'ingiz bilan piyoda kelsangiz, я пришел deysiz. Men keldim. Agar yana piyoda peshkom ketadigan bo'lsangiz, я пошел. Men ketdim. Agar avtomobilda texnikada ketadigan bo'lsangiz, я поехал. Men ketdim. Bitta so'z, faqat bu yerda farq qiladigani piyoda bilan texnikada kelib ketishingiz farq qiladi xolos. Shunday. Они приехали. Ular kelishdi, ular keldilar. Ular ko'pchilik ma'nosida. Agar texnikada avtomobilda kelgan bo'lsa, они приехали. Они пришли. Agar ular ham peshkom piyoda kelgan bo'lsa, ular keldilar, kelishdi. Agar piyoda kelgan bo'lsa. Они поехали. Они уехали. Они уехали. Ular ketishdi. Mashinada, avtomobilda farqi yo'q, texnikada они уехали. Они ушли. Они ушли agar piyoda bo'lsa, они ушли. Ular ketishdi. Bitta so'z, faqat texnika nimasida farq qiladi. Я сказал. Men aytdim. Они сказали. Ular aytdi. Мы сказали. Biz aytdik. Они сказали. Я сказал. Мы сказали. Мы сказали yani ko'pchilik ma'nosida. Biz aytdik ko'pchilik ma'nosida. Они сказали ko'pchilik ma'nosida. Ular aytdi. Я сказал. Bir kishi, men, bir kishi я сказал. Men aytdim. Men aytdim. Mana bu so'zlarga iloji bo'lsa daftar bilan ruchka olib turib yozib olasizlar har bir so'zni. Uyda takroran сказали, сказал har birini я спросил. Men so'radim. Они спросили. Они so'radi. Мы спросили. Yoki bo'lmasa или спрашивали. Мы спрашивали. Или спросили. Men so'radim. Они спрашивали. Ular so'radi. Мы спрашивали. Biz so'radik. Biz, ular, men. Mana nimasida. Я завтра поеду. Я завтра поеду. Поеду завтра. Agar texnikada. Они завтра поедут. Ular ertaga borishadi. Мы завтра поедем. Biz ertaga boramiz. Ular ertaga borishadi, biz ertaga boramiz. Я завтра поеду. Men ertaga boraman. Если agar siz texnika, siz avtomobilim. Вот. Mana hurmatli aka-opa-singillar, sizlarga eltmoqchi, yetkazmoqchi bo'lgan mana shunday so'zlarni haqiqatan yurakdan o'rgatishni xohladim. Я хочу вам от души обучать вас, поэтому пожалуйста, прошу вас, чтобы пишите тетради на ручке, все как бы это. И подписывайтесь, пожалуйста, ставьте лайк, и пишите комментарии, и поделитесь, пожалуйста, с друзьями, с близким. Что вам сказать? Скажу.
пока прощаем, скажем до встречи, до следующего урока. Хорошего дня.